Житель, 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 u yerda nima qilyapsan? Mana man житель pastdaman. Kampo, nima qilyapsan? Menga xalaqit berma, ishimni qilishim kerak. No, житель, man senga hozir qarashaman, hozir mana bunday chiqamiz. Okey. Ё-моё. Jin ursin, Kampot, hozir yiqilib ketasan. Bor, menga xalaqit berma, ishimni qilishim kerak. Ha, mayli, житель, ha, mayli, mana bu житель nima qilyapti? Oy, salom, житель, nima qilyapsan? Ha, salom, Kampot, man mana quduqni tozalayapman. Mer menga задание, ya'ni topshiriq bergan. Shuni qilishim kerak. Ha, bu quduq toza turibdi, yana qanday tozalaysan? Ё-моё, hech kim o'ynashni xohlamayapti men bilan, jin ursin. Hoy, Kampot, Kampot, bu yoqqa kel, Kampot. Ha, salom, janob mer. Nimaga man ish buyurgan житель larga xalaqit beryapsan, Kampot? Ha, житель mer, xullas, man житель lar bilan o'ynashni xohlardim. O'zlari kelishardik oldin o'z oldimga. Ya'ni, xullas, man o'ynashni xohlayman житель lar bilan. Ё-моё, Kampot, ularni ishi bor, tushunyapsanmi? Seni ham ishing yo'qmi, Kampot? Aa, yo'q, man hamma ishlarimni qilib bo'ldim, ekinlarni tozaladim, xullas, hamma ishlarni qildim. A, to'xta, Kampot, okey, xo'sh. Menga bitta ideya keldi, Kampot. Xullas, склад ni bilasan, eski склад ni. A, janob mer, bilaman. O'sha yer ta'mirtalab bo'layotibdi. O'sha yerni ta'mirlashing kerak, Kampot. Qila olasanmi? Hozir men senga kerakli narsalarni ham beraman. Odam, janob mer, bemalol qila olaman. Bo'ldi, mana shu narsalar bilan bemalol qila olaman. Ha, u yer juda mustahkam bo'lsin. U yerda endi kerakli narsalarni ham saqlaymiz. Okey, mana bu eshikni ham qo'yaman. Ajoyib eshik bu. Да, juda baquvvat eshik. U yerda endi juda kerakli narsalarni ham saqlaymiz. Hech kim kira olmasligi kerak. Shunday qilib ta'mirla, Kampot. Okey, janob mer, hozir hammasini zo'r qilib taylaymiz. Xullas, barcha-barchaga salom, qadrli obunachilar. Sizlar bilan men Kampot va mani yangigina videomga xush kelibsizlar. Ko'rdinglar, bugun mer menga задание, ya'ni topshiriq berdi. Bu yerni endi, xullas, ta'mirtalab bo'layotibdi, ko'ryapsizlar. Bu yerni endi tuzatish kerak. Kanalimga obuna bo'lib, videomga like bosib qo'ying. Sizga qaysi youtuber yoqadi? Kommentariyaga o'z fikrlaringni yozib ketinglar, obunachilar. Okey, bo'lmasa men ishimni boshlayman. Mana bu sandiqlarni olaman, chunki bu sandiqlar bizaga umuman kerak emas. O'rnida bizda ajoyib sandiqlar bor. Ё-моё, mana bu yerni qaranglar, ta'mirtalab bo'lib yotishini, jin ursin. Obunachilar, sizlarga qaysi youtuber yoqadi, yozib. Va, давай, bo'lmasam ta'mirlashda davom etamiz. Okey, mana bu yerga eski sandiqlarni qo'yamiz. Iltimos, sizlar tezroq kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Ajoyib. Endi mana eshikni ham olamiz. Bu narsalarni kim olsa olibdi-da, bizaga endi bu narsalar umuman kerak emas, obunachilar. Mana buni ham olamiz, bo'ldi. Endi mana buni ham olamiz. Bo'ldi, obunachilar. Endi mana bu yerni olamiz. Ё-моё, bu qanaqa xona bo'ldi? Jin ursin, obunachilar. Ё-моё, qanaqa xonaga tushib qoldim man? Kamalakli xonami? Oldin bunaqa xonani umuman ko'rmagandim. Jin ursin, obunachilar, qaranglar buni. Ё-моё. Qanday, kim qurdi buni? Ё-моё, jin ursin, obunachilar. Merni chaqirsammikan, a? Merni. Ну, yo'q, oldin tepaga chiqib o'ylab ko'rish kerak. Tepaga chiqish kerak. O, mana bu yerda narvon bor ekan. Okey, mana shu yerdan chiqamiz. Okey, xo'sh. Bo'ldi, chiqdik. G'alati xona, obunachilar, ё-моё. Okey, qanday paydo bo'lib qoldi ekan, a, obunachilar, jin ursin, merga aytsammikan, a, hammasini, ё-моё, броня larni qaranglar. Merga aytsammikan, mer ish qilyapti, yo'q, aytmaganimiz ma'qul, obunachilar, hozir, ну, xavfli narsa chiqsa aytamiz qochib. Okey. Mana bu narsalar, ё-моё, etajli uymi? Kim qurib ketgan, ha, bu narsani, bu xonani? O, mana bu yerda sandiq bor ekan, buni ochib bo'lmayapti. Tepadagi blokni olish kerak. Ё-моё, jin ursin, muncha qiyin bu blokni sindirish. Jin ursin, boyadan beri sindirib yotibman. Qani sinsangchi endi, la'nati blok bo'ldi, sindi. Qani ochib ko'raylikchi. Ё-моё, obunachilar. Jin ursin, kamalakli изумруд. Buni ichida qaranglar, tarkibida nimalar bor. Katta pulga sotib yuborsak bo'ladi-yu buni, obunachilar. Jin ursin, mana bu yerda kamalakli броня lar ham bor, obunachilar. Ё-моё. Okey, xo'sh. Qaranglar buni effektlarni ko'pligini, mana bu yerda броня lar ham bor, kamalakli броня lar, obunachilar. Hammasini olib ishlatib ko'ramiz. Ну, bular kerak emas bizaga hozir. Anvil ham bor ekan. Стоп, mana bu yerda, ё-моё, yana bitta xona bor ekan, obunachilar, bu yerda. Jin ursin, kim qurgan bu xonalarni? Ё-моё, juda g'alati. Bu yerda oddiy televizor bor. Bu yerda ikkita xona topdim yana qo'shimcha, obunachilar. Плюс, ё-моё. Okey. Manimcha, bu yer oddiy xona. A, стоп. Oh, jin ursin, yana bitta xonami? Obunachilar, ё-моё, qanday bunaqa xona, ё-моё, kim qurgan, obunachilar? Ah, iltimos, sizlar tezroq obuna bo'lib, videomga like bosib qo'ying. Okey, obunachilar. Ay, mana bu mashinani qaranglar, ё-моё, jin ursin, mashinani qaranglar. Ha, bunaqa mashina ko'rgim kelyapti, lekin hozir emas, ayni paytda hozir haydab bo'lmaydi, obunachilar. Ё-моё, pastga tushish kerak. Oh, yana bitta xona bormi? Да, pastda yashil xona bor ekan. Ha, bu yerda ulkan seyf turibdi, lekin nega bu yerda seyf turibdi, obunachilar? Ё-моё, jin ursin, qanaqa xonalar bo'ldi? Tagma-tag xonalar, ё-моё, buni ochib ko'rsammikan, a? Qiziqyapman, ichida nima bor deb o'ylaysizlar? Okey, ну mayli. Ochib ko'ramiz. Qani, 1, 2, 3. Qani, anikay ochildi. Ha, bu yerda sandiqlar bor, obunachilar. Ё-моё, jin ursin, muncha ko'p изумруд lar, pullar. A, bu yerda boyib ketishim aniq, obunachilar. Ё-моё, jin ursin, изумруд larni qaranglar. Yana bitta xona, yana bitta xona, obunachilar. Ha, bu qanaqa xona? Ha, стоп, kimdir ko'rinyapti. Ha, ё-моё, golemlar bor ekan. Ha, salom, golemlar, salom, salom, golemlar. Ha, nimaga bu golemlar qimirlamayapti? Qiziq, olmosli golem yana, obunachilar. Ё-моё. Ha, golemlar, manimcha, bular qimirlamasa kerak. Shunday deb o'ylayapman, obunachilar. Да, manimcha, bu golemlar qimirlamasa kerak. Pastga ko'k xonaga tushib ko'ramiz, obunachilar. Ё-моё, bu xonani qaranglar, obunachilar. Jin ursin, bu xonani qaranglar. Kompyuterlar bor ekan. Ё-моё, obunachilar, kompyuterlar, sizlarga yoqyaptimi bu xona? Ha, bu xonalarni kim qurgan, obunachilar? Sizlarga qaysi xona yoqdi? Kommentariyaga yozib ketinglar. Birinchi qanaqa xona chiqdi? Kamalakli xonami, ko'k xonami, xullas, qaysi xona yoqdi? Kommentariyaga yozib ketinglar. Ё-моё, mana bu kompyuterlarni qaranglar. Jin ursin, o'tirib ko'rish kerak bunaqa kompyuterga. O'zimda ham yo'q bunaqa kompyuter. Ё-моё, ajoyib ekan kompyuter, obunachilar. Да. Ну, okey, obunachilar, стоп, yana bitta xonani ko'rdimmi hozirda? Yana bitta xona bor ekan. A, binafsha rang, obunachilar. Bu qanaqa xona? Ё-моё, qizlarni xonasimi, obunachilar? Mana bu yerda qo'shimcha sandiqqa o'xshagan narsa bor ekan. Стоп. Bo'ldi, xona tugadi, obunachilar. Xonani oxiriga keldik, manimcha. Да, obunachilar, ham xonani oxiriga keldik. Mana bular hamma ochilmayapti, qulflangan, obunachilar. Да, bu yerda kim yashaydi? Kim qurgan bunaqa narsalarni? Rang-barang xonalar. Ha, kompyuter. Qani? Ha, yo'q, ishlamayapti, obunachilar. Kim qurgan bo'lishi mumkin? A? Стоп. Rang-barang житель, ya'ni kamalakli житель qurgan. A, ё-моё, bunga qizlarni xonasi nima kerak, obunachilar? Voy, jin ursin, ha mayli, balkim u qurmagandir, obunachilar, lekin kimdir qurgan-ku buni, ё-моё, ha mayli. Ну, buni merga aytsammikan, a? Hech qanaqa xavf chiqmadi. Aytsammikan, a? Topib oldim deb. Yo'q, obunachilar, aytmayman. Ichida pullar bor, hammasini olaman, uyni ta'mirlab beraman, hammasini olib ketaman. Lekin mana bu mashinani ayni paytda hozir haydab ko'raman. Hoy, житель lar, qochinglar, mani mashinamni qaranglar kuchliligini. Ё-моё, juda ajoyib mashina. Buni okey, tushamiz. Oh, ё-моё, mashinamga hech narsa qilmadimi? Житель largachi? Yo'q, bo'ldi, hech narsa qilmabdi. Endi tezroq ana bu yerga borishim kerak, obunachilar. Ishqilib hech kim yo'q bo'lsin-da. Okeyda. Turibdi bu yerda hamma narsa, xonalarni qaranglar, jin ursin, obunachilar. Ё-моё, kim qurgan, ha, qaranglar. Sizlarga qaysi xona yoqdi? Kanalimizga ham obuna bo'lib qo'ying. Merga aytsammikan, ha? Okey, mayli, obunachilar, nimadir deymiz. Hoy, Kompot, Kompot. Oh, стоп, mermi? Voy, ё-моё, Kompot, ustingdagi nimadir? Ё-моё, jin ursin, Kompot, qayerdan olding ustingdagini? A, janob mer, men ishlayapman. Ha, bilyapman, ustingdagini qayerdan olding? Obunachim sovg'a qildi. Ha, jin ursin, hozir. A, житель, bu yerga kelma. Житель, житель, bu yerga kelma. Ё-моё, men ishlayapman, житель. Okey, bu yerni yashirishim kerak tezroq, obunachilar. Mer kelib qolmasdan hozir keladi. Bo'ldi, okey, obunachilar, hech kim bilmadi. Voy, Kompot, nimani yashirding? A, jinnimisiz, janob mer, nimani yashiraman? Bu yerda ishlayapman-ku. Ustingdagiga nima bo'ldi? Ustingni qayerdan olding kiyimlarni? Ha, ketib qoldimi? Yo, ha, mayli, obunachilar. Mer shubhalanib qolmasligi kerak. Xullas, barchaga xayr, men ishlashim kerak, obunachilar. Kanalimga obuna bo'lib, videomga like bosing. Barchaga xayr, obunachilar.